Jana to'sib qo'yibdi-ku. Yaxshi, demak, hozir tushib mashinani olaman. Sizlar jim turing. Shu yerda turib tur, hozir mashinani olaman. Yako, Да. Bu yerda guruh oldida nima bo'lgan? Ha, zombilar yem bo'lgan. Anami? Ha. Ana Jinosin. biz oldin guruh boshlasak turibdi-ku. Mashinani yonilg'isi yo'q ekan. Yeah. Menimcha tank bilan tortamiz shekilli. Yo'lda nima qilyapman? Ha, yo'qmi? Ha, yaxshi, bunisini yonilg'isi bor ekan. Hozir mashinani chetga olaman, yurishga tayyor turing. Yaxshi. Bo'ladi. Mashinani o'chiramiz. Ko'prikdan o'ting. Ko'prikdan o'taveringlar. Qaysimi? Narigi tarafda ko'rishamiz, yuraver. Ko'prikni piyoda tekshirib o'tishim lozim. Negadir bu yerlardan shubhalanyapman. Semi, tankda ahvol qanday? Evet, aka sekin yuribdi. Bu og'ir zirhli texnika. Voy, qayoqqa ketib yubording mensiz? Ko'prikdan o'tguncha dedim-ku, Yaku. Men tankani almashtiraman. Tankni almashtirmaysan. Qolganlarga tegma hech narsa. Sen meni nima qilishsan? Jinorsan senlar bilan kelgan men ahmoq. To'xta hammang, to'xta. Yaku, qayoqqa haydab ketding mashinani? Qayerda siz ko'rmaysiz-ku. Bu yerda yuk mashina va tank bor. Bu g'alati, chunki bu yer bizdan oldin kelgan askarlar bo'lishi kerak edi. Menimcha ularning texnikasi. BM. Yak Semi tankni haydashni bas qil. Menimcha rulni Yakutaga beraman shekilli. Ha, endi bu seni ham o'rgataverib o'zimni hech narsa qolmadi. Ichida bo'sh yuk yashiklari bor ekan. Xo'p. To'xta, chiqib olay mashinaga. Kapitan, mashinaga chiqasizmi? Hozir chiqaman. Demak, manzilimiz esingda, ha? Da. Hayda. Shahar markaziy metro stansiyasi to'g'rimizda, haydayver. Seni faqat to'ppa-to'g'ri, qiyshayib, burilib. Tez yuribsan-da. Sho'xlik qilish kerak emas. Tank og'ir zirhli texnika, shu uchun sekinroq yuradi. Hozir bu yerda eng muhimi kimdir bo'lishi, zombilar bo'lishi eng qo'rqinchli narsa. Yakuza. Da, gapiravering. Zombi apokalips necha yildan beri davom etyapti? Sana esimdan ham chiqib qolibdi. Bilmayman. Mana esimdan chiqib qolibdi. Yo'qolib qolding-a? Sekinroq to'xtat, tank og'ir yuki ko'p tankni, shu uchun kelish qiyin bo'ladi. Mashinani chetga ol. Chetga saqlak mashina. Menimcha men piyoda yuraman shekilli. Orqani tekshiraman. Yoki tankni tashlab ketamizmi? Ammo tankni tashlab ketishimiz mumkin emas. Tankni endi hozir bazaga qo'ysa bo'lmaydimi? Bazaga qo'yib ketsak. Bazamiz yo'q-ku. Politsiya uchastkasiga borishimiz mumkin, lekin oldin guruh u yerda yo'qolib qolgan. Aloqa o'sha yerda uzilgan oxirgi marta. Xavfli deb o'ylayman. Birinchi o'sha yoqqa boraveraylikchi, keyin askar borarmiz. Unaqada tankdan to'sh, tankni shu yerda qoldirib ketamiz. Mashinaga chiq. Sen necha? Burilma, Rusanda. Yuqoriga chiqa olayim. Nima? Yana o'q uzib ketmagin-a sho'xlik qilib. Semi. Metro stansiyasi to'g'rimizda. Xo'sh. Tayyormisan, ketdik. Kirish o'ng tarafda, bilasan-a? Mashinamiz ancha sekin yuryapti. Masofat. Odamlar tushirib olamiz kerak. Tushunmasam, bu nima yana? Menimcha, regeneratsiyaga uchragan maxluqlar bo'lsa kerak. Shu yerdan kiramiz. Shahar markaziy temir yo'l stansiyasi. Vazifamiz shu yerda. Mana to'g'rimizda bizdan oldin guruhning tanki turibdi. Lekin o'zi qayerda ekan? Mashinani chetga to'xtat. Tushamiz mashinadan, hamma tushsin. Semi. Yo'q, Semi emas. Yako, nima qilishni bilasan-a? Joyingni egalla. Jonosin, bu yana qanaqa jirkanch maxluqlar. Cho'da tepadan o'quvchilar keldi. Yo'q, o'qim men ustim. Biz sen yuqoriga chiq, biz pastdan yo'l tozalab boramiz. Ketdik, Semi. Semi, qayoqdasan? Shu yerdaman, ketyapman. Kapitan, Bitta tayyor. Yuqoriga chiqishga harakat qilyapman. Ko'rmayapsanmi, zombilar bilan otishyapman. O'qing tugab qolmasin, eng muhimi. Va bir o'zimiz qolmasligimiz kerak. Yako snayper, unga ishonaman. Yako, joyingdamisan? Ha, Tepada ahvol qanday? Tepa yaxshi hozirda ikkita odam turibdi. Nima qilay, yo'qli. Ikkita odammi? Tirik insonmi? Ha, shunaqaroq. Uni manimcha banditlar. Banditlar. Bu yerda banditlar bo'lmashi mumkin emas. Bu yerda tirik insonning o'zi yo'q. Chin o'sha, yana o'sha maxluq. Bu yerda tirik inson yo'q-ku. Bizni bandit deb aytdingmi, Yako? Hazilkash. Yako, ortga qaytaver. Semi. Semi, Yakoni kutib ol. Bilasiz, kapitan, men hazillashmasdan turmayman. Semi, Yakoni kutib ol dedim. Yako qanaqa keladi? Chiqqan joyimizdan keladi. Chin o'sin, dunyoda faqat mana shu 3 kishi qolganmizmi deyman, ha, harbiylardan. Kelib kelib mana shu ahmoqlar bilan jo'natishdi. Xo'p. Semi, chiqqan narvonimiz oldiga bor dedim. Narvonimiz topolibdiman. Bolalar, kapitan oldiga boraman, o'zim yetib keldim. Yako kelyapti shunaqa. Xo'sh, bu yer qon. Anchagina to'polon bo'lgan ko'rinadi. Eng muhimi, bu yerdagi yuklarga zarar yetmadimi? Yukka zarar yetmaganmikan? Mana bu yerda televizorlar bor ekan. Yuk joyida televizorlar emas, yonilg'i bor ekan. Yonilg'i anchagina bor. O'qlar, qurol yarog'lar bor ekan. Bularga tegmang. Bizdan oldin kelgan askarlarniki. Bu yerda esa aloqa stansiyasi bo'lgan. Bo'lgan. Hozir esa yo'q. Kapitan, cho'ta bu yerda dinamit ham bor shekilli. Da, dinamit bor. Bu yer portlatish ham kerak bo'lgan ularga. Bu vazifasiga buyurilmagan. Buyurilgan, lekin uddalasha olmagan. Men mayoqni ishga tushiraman, ya'ni antennani. Men yon atrof tekshiraman. Antenna ishga tushdi. Endi bu yerni tozalab. Kapitan, men vazifamni bajaraman. Bizni vazifamiz hozircha yakunlandi. Baza bilan aloqa o'rnatishni kutamiz. Ungacha bu yerni tozalashimiz lozim. Bu yerni tozalashga kirishamiz. Ha, o'shanda rosa kulgili bo'lgandi. Sen ahmoq deb ulkichimiz sal qolgandi. Vertolyotni buvinikiga tiqadiganding. Yuka. Ha, esingizda, kapitan, negacha o'sha voqeani? O'limimga ozgina qolgan narsani unutamanmi? Nima bo'ldi? Rossiya ishlari. Baza bilan aloqa o'rnatildimi? Kapitan so'rashdi kerak ekan. Yaxshi, bizni yolg'iz Semi. Baza. Uyga o'tir. Baza, bu antenna guruhi qabul. Biz antennani ishga tushirdik. Aha. Nima? Hozirmi? Lekin ilojimiz yo'q. Axir hozir kech bo'ldi. Yo'q, axir odamlarning hayotini xavf ostiga qo'ya olmayman, garchi ular ahmoq bo'lsa ham. Tushunarli. Buyruq bajariladi. Xo'sh, yigitlar, bizda topshiriq bor. Hozirni o'zida bajarishimiz lozim. Qanaqa topshiriq? Qanaqa topshiriq, kapitan? Shaharning markaziy ikkinchi kasalxonasiga borib, dori-darmonlarni olishimiz kerak. Hozirning o'zida. Mana ishga kirishamiz. Kutingni hozir kuydirasan sen, bola. Sevmaysan. Bo'ldi, olov bilan o'ynashni bas qilinglar. Xo'p, demak. Yakuta, Ha, kapitan. Sen snayperni u yerda yurolmaysan, man дробовик. Дробовик ni snayperni topshir. Seni avtomobil yaxshi o'zi. Biz bir xil qurol ishlatamiz. Snayperni topshir. Snayper sandiq ichida, kapitan. Kapitan, men sandiqdagi qurol yarog'larni oldim. Seni aqllilik qilma. Bizga ko'p va mayli, bo'pti. Xo'sh. Xo'sh, senga 308 millimetrli o'q nimaga kerak? Semi 308 o'q millimetr senga nima kerak? Qo'limdagini aytyapsizmi? Ha, axir u pulemyotga tushadi. Qo'y joyiga. Kimdir yana снайперский оружие ni olibdi. Semi, aqllilik qilmasdan qurollarni joyiga qo'y. Bizga tegishli emas bular. Qo'ydim. Men снайперский оружие dedim. MK 14 Kapitan, qo'yib qo'y. zombilar bor bu yerda. Mana shu оружие nimi? Zombi? Ha. Birdan o'zi o'zim hal qilib kelaman. Yo, nima bu? Kapitan, Nima bo'ldi? qanaqadir maxluq. Semi aqllilik qilma. Semi, o'lib ketamiz seni deb. Uni maxluq uni ortida-ku. Semi! Semi, nima qilding? Jiruson, bu yana nima? Semi, orqangga qara. La'nati, bu nima? O't och, o't och. Bir-biringga xalaqit bermasdan oting. Jiruson, bular o'ladimi? Bo'ldi. Jiruson, yana kechqurunda bizni vazifaga jo'natishyapti. Ketdik, yo'lga uchamiz. Mashinani o'zim haydayman. Kapitan, qayerga boramiz? Pastga ketdik. Aytdim-ku, kasal shahar shifoxonasiga deb. Muhimi o'lmaslik. Tushunarlimi? Va bir-biringizni yaralamang. Pana qiling, men ketdim. Pana qilaman, tushing. Semi, tush. Narvon qayerda? Semiga bu shahar xaritasini ko'rsatmaganmiding? Yo'q, hali ulgurmadim. Pastni aniq. Semi, oldimga tiqilma, o'tib yuborishim mumkin. Kapitan. Yakuta. Zombilar bor. Yakuta, tashqarida nima ahvol? Men hali tashqarida emasman, mana bitta narsa bo'ladi. Semi, qoch. Yakuta, pana qilamiz. Pastga, biring ketdi, xalaqit qilmasdan. O't och, nimaga qarab turibsan? Orqada o'rgimchak. Zombi kelyapti. Zombilar qandaydir kuchsiz yoki faolsiz. Tez mashinaga yugurdik. Mashinaga tez. Mashina qayerga qo'yilgan edi? Qayoqdan ham menga bu ahmoqni jo'natishgan a? Mashinaga chiq. Yakuta, tezroq. Mashinaga Hamma chiqib chiqdimi? qo'yilgan edi. Jarosa mashina yuryapti. Adashmasam, politsiya mahkamasida hatto vertolyot bor edi. Mayli. Yakuza. O'sha yerga tezroq yetib borishimiz lozim. Gazini bosing, gazini. Mashina qandaydir sekin. Kapitan, oldin tepadagi maxluqdan bor. Do'stlar. G'alati. La'nat, orqamda qo'yibdi. Mashinamiz sekin yuryapti. Piyoda yura olmaymiz. Kapitan, o'sha anaqaga boraylik. Qayoqqa? Politsiya uchastkasiga. Yaxshi, politsiya uchastkasiga boramiz. Ertalab keyin yana Jin olsin. boramiz. Ming la'nat. Mashinadan tushib ketdim. Yonilg'i tugayapti, yonilg'i tugayapti. Jin ursin, yonilg'i to'ldirmagandik. Oy yo'q. Ana ahmoq shu yerdami? Xo'p, Hamma shu yerda. demak politsiya uchastkasiga boramiz. Yo'q, skelet. Yetishib yuring bir-biringizga. Ol. Oldin bu yer go'zal shahar edi. Hozir esa jahannam o'zi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Endermenlar, zombilar ko'payib ketdi. Uzun bo'yli maxluqqa hech qaysingiz yaqinlashmang. Uni ko'ziga qaramang. U g'azablanadi. Unga tegmasangiz beziyon. Kapitan, tankka yaqinlashib qolmaydi. Tank bizga kerak emas. Ehtiyotkor bo'lib yuring. Ko'p ko'p chiqaryapmiz. Kapitan, bu yerda Yuka, o'qing asra. Shekilli. Yuka, o'qing asra, sen drovabikdasan. Kimdadir pistolet to'qiyapmi? Jin ursin, men. La'nati. Demak, ehtiyot bo'l. Ming la'nat. Kapitan, Kapitan, ana maxluqlarga qarshi o'q uzmoqchiman. Shoshqaloqlik qilmang. Kapitan o'ldi bu yerda ham. Jin ursin, yaralanibman. Nima bo'ldi? Kapitan, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman, sal boshim aylandi. Ziyod. Kapitan, maxluq meni quvlayapti. Yordam yuboramiz. O'ldi. Sevi, jinnilik qilma dedi. Sevi ajralib qolmoqda. O'ldirib bo'ldi. Az qoldi. Kapitan, ani Jin ursin, meni o'qib qolmabdi. Kapitan, tezroq turaylik. Ana yerda nimadir narsa bor. Ichkarida zombilar bo'lsa kerak. Vertolyot topda bo'lishi kerak. Eshikni ochinglar. Sevi, nimaga doim o'q yo'liga tiqilib olasan? Kapitan, O'ldiraman, yo'q. Nima bo'ldi, Sevi? Kapitan, men pastda eshtiraman. Pastda hech kim yo'q. Qayoqqa ketdingiz hammangiz? Nimaga meni bir o'zim tashlab ketyapsiz? Kapitan, qayerdasiz? Men oldingizga ketyapman. Kapitan, To'y, men ichkaridaman. Jin ursin. Nima bo'ldi, Sevi? Yetishib yuring bir-biringizga. Kapitan, mana bu yerda qanaqadir xonalar bor ekan. Shu yerda darvon bor, tepaga chiqishimiz lozim. Guruhga yetishib, navbat bilan. Vertolyot to'g'rida. Meni nimaga tashlab ketdingiz? Kutib turibmiz, chiq. Hoy, Sevi, qayoqqa ketyapsan? Pastdagi nima? Kapitan, o'tib. Yo'q, bo'ldi. Xo'p, Kapitan, vertolyotingizga qattiq. Vertolyotga chiqing. Hava chiqdimi? Rul kimda? Rul berdi. Hava chiqdimi? Ha, hamma chiqdi. Kapitan, menimcha uchyapmiz. Nima, yer bilan osmon farqiga bormaysanmi? Uchasan-da, endi bu vertolyot-ku. Senmi? Shahar kasalxonasi ham yongina bizda ekan. Piyoda kelsak ham bo'larkan. Kapitan, chetroqqa qo'ning. Kasalxonaga kirib chiqaylik. Tomga qo'nishga harakat qilyapman. Yerga qo'ying, yerga. Tomga yana chiqishimizni o'ylang. Narvon bor ekan, bittadan tushamiz. Men birinchi. Pana qiling. Men birinchi dedim. Men ikkinchi dedim. Yo'l toza ko'rinyapti, tushaylik. Toza. Kerak bo'ldi. Ovozlar eshitilyapti har xil, ehtiyot bo'ling. Chin ursin. Nima bo'ldi, kapitan? Zombi bor ekan. Senmi xalaqit qilaverma. So'kinma. Bir-biringni haqoratlama. Ket. Eshikni sekin och. Men ochaman, sen ochasan. Tushundingmi? Semi qoch chetkaga. Senmi nima qilyapsan? Hozir o'ldirib qo'yaman. Ahmoq, o'qi yo'lga chiqma deyapman senga. Tayyormisan, Yuka? Ha, tayyorman. Ochdim. Nima u? Yursin, bu yerda nima bo'lgan? Minglanat, minglanat, minglanat. Granata o'qiyapti. Orqani pana qilyapman. Chiqmayapti. Bu yana nima bular? Xavfsizga o'xshab ko'rinyapti, lekin uncha emas. Kapitan, bular qayerdan kelib qolgan bu yerga? Menimcha kasallangan odamlar, yo'q qilamiz. Bular xavfsizga o'xshab ko'rinyapti, lekin orqaga qara. Men o'qib qolmadi. Sen ortingda, ortingda. Jirisi o'qim yo'q. Nimalar bo'lyapti? Meni o'qim yo'q umuman. Kapitan. Ichkarida zombi bor ekan, eshik ortida. Mana bular nima, kapitan? Bularni o'zim ham bilmayman. Sevi ortimda. Yuka. Ichkarida zombi bor ekan. O'qing bormi? Ha, bor. Kapitan. Drabikda o'qing qancha? 20 ta qolgan. To'ponchamni beraymi? O'qib bersangiz yaxshiroq bo'lardi. Drabikni o'qi menda yo'q. Mana bu Kino politsiya uchastkasida qurol-yarog' omboriga kirishimiz kerak edi. Qaytayotganda kiramiz. Kapitan, qo'limdagi avtomatni ko'ryapsizmi? Shunga o'q qolmaydi. Meni ham o'q yo'q unga. Politsiya uchastkasiga qaytadan ko'rinamiz. Iloji yo'q. Stolda urishamiz. Chetga chiqing, men kiraman ichkariga, sizlar tashqarida poylab turing. Tavakkal. Senmi bitta jo'ra qimlamay ko'r. Tayyor. Chiqing. Dorilar bor ekan. Dorilar shu yerda ekanmi? Dorilarni ichmang, otib tashlayman. Ahmoq, yaralanganman. Tashqarida poyloqchilik qiling. Hech narsa, shunchaki ozgina tilindi. Zombi tishlab olmadimi? Yo'q. Eshitishim bo'yicha zombi tishlasa zombi yalang bo'lar ekan. Yo'q, hali zombi tishlashga ulgurmadi. Shunchaki mashinadan tushayotgan daraxtga tilinib oldim. Yaxshi. Menga bu terrorga hamma tepaga. Vertolyotga qaytamiz. Kapitan, xonaga kirmang. Semi kirma. Semi boshimizga muammo orttiryapsan. Ketamiz yigitlar. Yuqoriga navbat bilan. Navbat bilan. Yako yur. Sen oldin bu gapni o'zingga ayt. Men vertolyotga oxirgi bo'lib chiqaman. Yaxshi. Men ruldaman. Rulda men bo'lay. Haydashni bilmaysan. Hamma vertolyotdami? Men orqasiga chiqdim, ketaveradimi orqasiga? Orqasini o'zidan so'ra ketaverarmikan? Semi, nima qilyapsan? Bu sening ishi emas. Pastda zombilar eshigimizga urilyapti. Politsiya uchastkasini tomiga qo'yapman. Jinnisin, Yakuza. jinnisin, jinnisin, jinnisin. La'nati. Kapitan, nima bo'ldi? Hech narsa, vertolyot xato joyga qo'ndi. Keyin pastga tushib ketib yubordi. Men yetib qoldim. To'sh vertolyot, ahmoq, haydashni bilmaysan. Vertolyot qayoqqa uchib ketdi endi? Jin ursin. Vertolyotimizga nima- Semi vertolyot. Boshqaruvchi ucholmaydi vertolyot. Vertolyotga tegma. Sal qolsa meni pastga tushirib yuboradi deding. Kapitan, pastga tushib omborga kiramizmi? Hozir oldiga tushamiz. Mana bitta ahmoqni ketini doim to'g'rilab yurishim kerak o'zi. La'nat, Olg'a. yordam bermanglar. Oldinga ketyapman. Yakuza. Semi, ketdik. U Semi, pastki sen qavatda. tepaga tur. U birinchi qavatda. Yakuza, oldiga keldim. Hammasi yaxshimi? Ha, bu yerda zombilar bor. Ichkaridami? Ha. Chekkaga chiqsa eshik ochasan, men yotaman. Boshqa tarafga o'tib olib och. Nimaga men- Nimaga men kerak yo'q ular? Vaqtni butun yo'q qilish kerak. Tayyor. Faqat chiroq yo'q ekan. Hoy, kimni o'tyapsan? Xo'sh. Bu yerda hozir nima bo'ldi? Nima bo'ldi hozir, voy? Mana zombilar yeb o'tirgan ovqat yeyibdi. Voy, u yerga ovqat ancha eski. Bu yerda uy P45 bor ekan. Bizga kerak Mana bu nima? 558 kalibr. Bu yerda anchagina ko'p qurollar bor ekan. Semi, Yakuza. Men qurol olmoqchiman. O'qni bekorga sarflamalaring. Yakuza sarflayapti, men otmayapman. Yakuzada dravabik bor. RPG topdim. Eshikni qanday ochamiz endi? Amonatda tugmasi bor ekan. Xo'sh, pulemyot yana. Menimcha endi pulemyotli qilamiz shekilli. Kapitan, qarang. Kapitan, через стенка otsa tegadimi devordan? Chestena, bu biz Minecraftda emas. Counter'da u qilig'ini qilasan. Kimdir shkafni buzganida menga snayperlar o'tib qolibdi o'zidan o'zi. Kim o'zi shkafda? Shkaf o'chirmaydigan bo'lib qolibdi. Menda bir nechta pulemyotlar bor. Menda esa hech nima yo'q. Bitta mana orужием bor. Mana, ol. Bitanga, mas, Semi senga. Nega menga jinnechasi? Semi, Semi, nimaga mana Semi jim tur, o'zi qorong'ida turibmiz. Chiroqni yoqing, Yakuza, chiroqni yoqing. Men Bu yerda chiroq yo'q. qurolimni topa olmayapman. Qurol aslahalarimni tashlagan. Yakuza, senga quroling uchun o'qlar topdim. Anchagina. Ko'rasanmi? Hozir? Nimaga faqat Yakuzaga, menga emas? Chunki sen qurol otishni bilmaysan, ahmoq. Qaysi mana shkafda? Ahmoq ko'rsanmi? Mana bunisida. Zo'r o'ynak. Oh. Bu yerda yana qo'shimcha instrumentlar bor ekan. Tushunarsan, bizga yana, menimcha bizga yana yashiqlar kerak. Bu yerda hattoki zirhlar ham bor ekan. Kapitan, menga bergan qurolingizni o'qlar yo'qmidi? Bu yerda u qurolchi o'qlar yo'q ekan. Qayerdan olamiz endi? Qurol almashtirishimizga to'g'ri keladi shekilli. Shoshmachi, qurolim o'qizyapti. 556. A, pulemyotni o'qida ishlatayotgan ekan. Hoy, kim eshikni ochiq qoldirdi? Meni. Hoy, yigitlar, meni inventorim to'ldi. Yakuza joningizmi? Bu yerda oziq-ovqat bor ekan. Suv. Yigitlar, ketadigan vaqtimiz bo'ldi. Hozir. Bo'ldi qillar hamma o'ynashishdi. Ay, kapitan men emas endi. O'sha. Xo'p. Bazaga boramizmi? Ha, bazaga qaytamiz. Piyoda. Nega mashinalarda emas? Mashinamiz yo'q-ku. Boyagi mashinachi? Qaysi boyagi mashina? Kelgan mashina. Vertolyotni nima qilganing esingdan chiqdimi? Vertolyotda borsakchi. Mana bu polisda mashinasi yuradimi? Kaliti yo'q. Kalit kimda? Xolamga berib yuborganman, ahmoq. Qayoqdan biladi? Birga yuribmiz-ku. Kapitan balki bagajga qarab qo'y. Balki uni osib tashlarmiz. Nima deysan? Balki buni osib tashlarmiz. Ana nima? Da. Ko'p. O'tma. O'zi 3 kishimiz, 2 kishi qolsak yana ham qiynalamiz. Kesib o'tamiz, yo'lni kesib o'tamiz. Kapitan, kimdadir lazerli qurol borga o'xshaydi. Lazerli qurol bizda yo'q, lekin bu yerda tank bor. Tank milchakchi kalit sizdami? Kalit bilmayman. Tank yuryapti. Ish menimcha ishlayapti shekilli. Chiqib ko'raylikchi, tankka sig'armikin biz. Tankning eshigi tushgan. Menimcha bu tank bir kishiga mo'ljallangan shekilli. O'sha bir kishiga mo'ljallangan. Bu yoqqa tushing. Ketdik, tankka chiqmas ekanmiz demak. Bu yoqqa tushing. Tankni portlatib yuboraman. Esingni yig', bo'lmasam RPG bilan narga jo'naga jo'nataman. Tezroq bazaga boraylik. Tezroq yuring. Xo'p. Yaqin qoldik, olg'a. Bazaga aloqaga chiqishimiz lozim va tongda biz evakuatsiya qilishadi. Tonggacha yashab bersak bo'ldi. Sen nima qilyapsan? Uzr, men ularni ko'rmay qolibman. Quroling qara, ahmoq. Qo'limda. Qo'ling quruq qo'l bilan to'pponcha emas, avtomat deyapman. Ularni qirqib yordam beraman. Voy, menga kimdir yordam bersin. Uxlayolmayman. Yakut, u yerda nima bor senga? O'qib yo'liga turma. Achirmisa. O'rgimchak zahri bezyobi dish qilib. Ana jinni qani endi? Men tankni oldiga ketdim. Ahmoq, bizdan nega ajralding? O'zimizga transport topmoqchi edim. O'lib ketsang nima qilamiz 2 kishi? Yo'q, qoch. Qoch, hozir portlaysan, portlaydi. Qo'y, uka, portlamayman. Sen ahmoqlikni bas qil, bu buyruq, bazaga qaytamiz. Qarorgohga qaytamiz. Xo'p, qayerda qarorgoh? Qanday ahmoqlar bilan qolganman, qarang, zombiga aylansam. Ularni o'zim o'ldirardim. Orqangizda zombi bor, kapitan. Chiroz. Kapitan, ahvolingiz qanday? Chiroz. Yelkam og'riyapti. Tankni kim uryapti, chiroz? Senmi? Bazaga qaytamiz. Buyruq. Aks holda o'lib ketamiz. Tunda shaharda yurish xavfli. Tank Yakuza. Yakuza haydayapti tankni. Do'stlar, bu yerda qanday qo'qqishyapti, Yakuzaga hujum qilyapti ekan. Tankni haydab bor. Biz piyoda boramiz, himoya qilib. Bu buyruq. Seni transportga chiqarsam, o'lib ketasan. Tankni otyapsan, ahmoq. Tank portlaydi. Uzun bo'yli maxluqni otmoqchi edim. O'qi o'zimga ta'sir qilmayapti. Kapitan qo'shimcha. Qo'shimcha hujum. Men o'q pezagusa qilyapman. Jerusalem. Mana tanki Sevi tanki zapravka qilmaganmi? Yo'q, tankni zapravka qilmagandim. Nima? Tankni zapravka qilmagandik? Nimaga tankni yonilg'i quymading, ahmoq? Aytmadingiz-ku, tankka yonilg'i quyib qo'yingizlar. Tez qoch, bino ichiga kir. Xo'p bo'ladi, kapitan. Kapitan, boyagi mashinamiz shu yerda ekan. Mashinani unut, tez qaytamiz, minoraga chiqishimiz kerak. Chirosa bularga o'q ko'p sarflayapman. Xavotir olmang, hamma o'q menda. Senda biz o'limimiz kaliti bor, o'qimiz emas. Og'zingizga siqqancha yo'q beraman. Yako, nima bo'lyapti? Nega ortda qolib ketyapsan? Yordamlashib boraymi? Yo'q, shart emas. Ha. Enderman. Bo'lmasam ehtiyot bo'ling. Chirosa u seni quvlayapti, ko'zga qaraganmiding? Ha, ular qarab qo'yman. Chirosa o'qimdan qochyapti. Kel, kel, kel. U seni quvlayapti. Bu o'lmayapti. Kapitan, Tayyor, tez ichkariga kiramiz. Nima, undan tushayotganlarni shunchalik muhim senlarga hayoting daram. Hayotimdan ham muhim dedimmi men? Oldinda zombi. Chetlab o'ting. Semi, seni o'zim otib o'ldiraman bu ketishda. Semi. Yarimta jonim qoldi. Kapitan, yarimta jonim qoldi. O'ylash, ular bilan o'tishavermasa ortimizdan yur. Tepaga chiqishimiz lozim. Chirosa, la'nati. Sen yana kim bo'lding? Chirosa, ah. Ah. O'zimni yomon his qilyapman. Bu yana tirik odam. Lekin qanday qilib bu yerda tirik odam bo'lishi mumkin? Tez yuqoriga, tez, tez. Boyagida yo'q edi-ku. Tez yuqoriga chiqamiz. Semi, sen uxlab qolding. 3 kun marta bo'lmading. Yuqorida vaziyat qanday? Yaxshi, bu. Yuqoridagi vaziyat go'zalmi? Yo'q, uni go'zal. Semi. Aqllilik qilaverma. Axir u menga hujum qilmoqda edi. Yigitlar. Kapitan, u sizda edi. Dorilar sizda edi. Dorilarni joyiga qo'ying. Dorilar menda bo'lgani bilan dori menga yordam bermaydi. Sizlarga xat aytishim kerak. Meni zombi tishladi. Zombi tishladi? Qanchaga tishlashim bilmayman. Bu yerdagi dori ham menga yordam bermasligi aniq. Zombi tishladi. Yaramni faqat bit bilan yamab turishi mumkin. Yakuta. Yakuta. Ha, kapitan. Mana buni nima bo'lsa ham bazaga berishing lozim. Bazaga bu narsani topshirishing kerak. Tushundingmi? Hmm. Ularni menga bering. Sebi senga ishonchim yo'q. Menga. Tongda bu yerda bizni olib ketish uchun vertolyot keladi. Bu rejalashtirilgan operatsiya edi. Tonggacha men tirik qolmayman. Gap bundoq. Eshit. Eshitamiz, kapitan. Bazaga borganda buni polkovnikka topshirmaysan, tushundingmi? Ishlayveray. Polkovnik sendan majburlab olmoq so'rasa ham bermaysan. Xo'p. Buni laboratoriyadagi bosh olimga ber. Xo'p. Aks holda bu yaxshilik bilan tugamaydi. Va shu orada haqiqatni ham aytishim kerak. Bu Parkent bizning tajribamiz qurboniga aylangan shahar. Nima? Zombi apokalipsisini biz o'ylab topganmiz, ya'ni biz yaratganmiz. Men bu operatsiyada rahbar edim. Bosh olim bilan birga. Bu yerda virusni sinab ko'rdik, ammo hammasi nazoratdan chiqib ketdi. Nega bunday qildinglar? Yangi super askar loyihasi. Barchasiga sababchisi shu. O'lmaydi, osonlikcha yengilmaydi. Charchamaydiki askarni yaratish uchun. Kapitan. Ertalabgacha bormasak meni otib o'ldirib tashlab. Nima qilyapsan, Yakuta? Nega uni otib tashlading? Men sizlarni hali hammangizdan o'chimni olaman. Dalbayamsan san, yibam, vertolyot qo'taq bo'lmuncha, блядь. Ikkinchi marta qilsa, to'sh, qo'nnimiki to'sh, сразу to'sh нахуй vertolyotdan. Dalbayam qo'nma nega? Chiqma nega, bor joyiga qaytsan. Video qo'yib qolibdi yaxshi. Yibam, o'xshab vertolyot ustiga chiqib ketdi bu, yana vertolyot uchirib. Chiqdingmi, dalbayam? Mayor. Mallar yo'qotamiz, jigarlarni yo'qotib tashlab. Jigarlarni yo'qotamiz, jigarlarni. Mayor, iltimos. Bilaman, telefon qo'yib. Man mayor emasman, serjantsan nahvi, tushundingmi? Serjant. Jigarlar yo'q, chiqmayman. Shu qo'ndimki, sразу tush, tushundingmi? Birinchi yo'l tushib Kapitan Xudoylik, iltimos, qunaylik. Ko'nglim ayniyapti. Hali jinni ketdi, yondan gapirmasam, cho'l turadi bundan. Boshlandi. Serjant, nima deb o'ylaysan? Ular tirikmikan? Ha, ular bor. Ha. Ularning orasida kapitan bor edi. Kapitan Zero ular bilandi. Barchasiga sababchilardan biri. Jinoza vertolyot ketib qoldi. Negadir ularning hammasini ko'rmayapman. Vertolyotdan tush. Kim bor? Odamlar. Qimirlama, to'xta. Shaxsan kimsan? Men harbiy yakuzaman. Kapitan Zero bilan birga jo'natilgan odam. Qolgan Kapitan Zero bilan yordamchisi Semi qani? Ha, ularni kecha hamma haqiqat aytdilarki, jahlim chiqib ketib o'ldirib tashladim. Nima qilding? O'ldirib tashladim. Qurolingni tez tashla. Xo'p. Qurolingni tashla. Serjant, qurollarni ol. Senga qandaydir posilka berilganmidi? Ha? Bizga topshir. Yo'q. Bizga topshir. Kapitan Zero o'zlari aytganlar. Kapitan Zeroni o'zing o'ldirding-ku axir. O'q otma, zombilarni jalb qiladi. Posilkani bizga topshir, aks holda o'lasan. Yo'q. O'tib tashla. Jirason, qochishga yo'l qo'yma. Keyin ursin bular. Buncha narsa unda nima qilyapti? Mana posilka. Bizga boshqa hech narsa kerak emas. Bizga posilka kerak xolos. Men borib dori darmonlarni olib kelaman. Kapitan Zero. Aslida hammasiga sababchilardan biri. Yana o'zini askarni qo'lidan o'lim topibdi. Achinarli. Yaxshi. Baxtimizga bu yerda dinamit bor. Bu yerni yo'q qilib ketamiz. Hech kim bu yer haqida xabar topmaydi. Shu yerdaman. Vertolyotga chiqmaysan, ketdik. Ketishimiz lozim. Aks holda bu yerda o'zi portlash o'ziga keladi. Mayor, men o'zim hayday. Men o'zim minib olaman. Senga ishonmayman. O'zi yana bizni o'limga duchor qilasan. Mayor, iltimos, almashib olaylik. Zeroning guruhidagi Semiga o'xshaysan sen ham. Hech narsa qo'lingdan kelmaydi. Bazaga qaytamiz. Shaharda tirik qolganlar bormi? Nima deb o'ylaysan? Ha, bor. Qayerdan bilasan? Tushib ket. Hoy, serjant, serjant. Kimsiz? Serjant qayoqqa ketdi? Sakrab yubordimi ahmoq? Mayor, men qayerga tushib qoldim? Bu yerda Men vertolyot bor ekan. vertolyotdan tushib qoldim. Vertolyotni sizladingiz. Bu yerda yana vertolyot bor ekan. Unga motor kerak shekilli. Tushunarsan, bu ahmoq qayoqqa sakraydi? Vertolyotga tushib tirik qolmaydi. Yanarsan. Hoy, qo'lingni ko'tar, kimsan? Men tirik qolganlardanman. Ism Sharifiy. Olib keting. Ism Sharifiy. Yakudze. Yakudza? Ha? Bu ismni yaqindagina eshitgandim. Men yaqinda bitta atashni ko'rib qoldim. Ular meni mana shu yerga olib ketishdi allaqayga. Senga ishonsam bo'larmikan? Yonimga kelchi. Shu yerda qimirlamay tur, seni tekshirib chiqaman. Kasalmisan, yo'qmi, zararlanganmisan? Menimcha sog'ga o'xshaysan. Qurol ushlashni bilasanmi? Ozmoz. Yaxshi, unda seni foydang tegadi. Vertolyotga chiq. Hozirgina bitta ahmoq sherigim o'zini tashlab yubordi. Baza qabul, qabul, baza. Baza qabul. Qabul. Bu uchar. Javob bering. Baza shundoqqina pastingizda turibman. Baza qabul, tushunmadim, nima dedingiz? Baza qabul. Qabul, baza eshitadi. Bu uchar, men yukni olib ketyapman. Serjant qayoqqadir o'zini tashlab yubordi pastga qarab. Yana oldimda fuqaro bor. Fuqaro bor. Yakuzda deb tanishtirdi. Zararlanmagan, tekshirib chiqdim. Yaxshi, keling. Yaxshi. 20 daqiqada bazada bo'laman. Aloqa tugaydi.